Oilali inson jannatga kirgan vaqtida, u yerda ayolini ilk bor uchratganida, unga qaragan vaqtida go'zalligidan shunaqangi ta'sirlanadiki, bir muddat o'zini yo'qotadi, o'ziga kela olmaydi. Ro'parasida ayoli shunaqangi go'zalki, dunyodagi holatidan-da naqadar go'zallashadi. O'zini yo'qotadi unga qaragan sari. O'zini qancha vaqt yo'qotishini bilasizmi? 40 yil. 40 yil o'ziga kela olmaydi. Keyin boshini burib takror qaraganida Alloh uni yana ham go'zallashtirgan bo'ladi. Chunki jannatda doimiy esgan shamol mu'minlarni, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, yana ham go'zallashtiradi. Ularning yuzlaridagi jamolini yana ham orttiradi. Oila qurish faqat dunyoviy ehtiyojlar uchun qilinadigan barobarlik emas, abadiy hayotda davom etadigan barobarlik. Ya'ni bu nima degani? Turmush o'rtog'imiz oxiratda ham turmush o'rtog'imiz bo'ladi. Bu nima degani? Yondik. Yo'q, unday emas. Ba'zi do'stlarimiz bu dunyoda turmush o'rtoqlariga sabr qilganlarini aytishadi. Bularni oxirat uchun qilishayotganini aytishadi. Turmush o'rtoqlari oxiratda ham ularning ayollari yoki erlari bo'lib bo'lmasliklarini so'raydilar. Dunyoviy aqlimiz bilan qaraganimizda buni tushunmaymiz. Ammo rivoyatda berilgan mezon bilan tushuntiraman. Bir hurning go'zalligi dunyo go'zalliklaridan qanchalar ustun. Sochining bir tolasi yerga tushsa, dunyoda bo'lmagan urushlar bo'ladigan darajada. Shunchalik go'zal. Undan taralgan yorug'lik kun chiqishi va botishini qamrab oladi. Shunday qilib, oilali bir mu'minning jannatdagi ayoli u hurlardan 70 ming barobar go'zalroq.